qizil knopkani bosganingizdan keyin o't oladi-yu. Bu Cobalt boshqacha. Poyga Cobaltni o't oldirish uchun birinchi knopkani ko'tarasiz. Ya'ni qizil knopkani bosganingizdan keyin o't oladi-yu. Birinchi marta haqiqiy poygada legendarniy Cobalt ishtirok etaman. BMW o'tkachini qarang, onasini Amazon, bu BMW-ku. Rul chambaragi juda ham og'ir, sizdan ancha kuch talab qilinadi, chunki bu mashinada gidravlika uzib qo'yilgan. Oladon! Motorda hech qanaqa o'zgarish yo'q, zavoddan chiqqan stok holatida turibdi. Trassa 4 kilometr ekan. Birinchi guruh, razogretga qizdirib olasiz, trassani o'rganib olasiz. Xadovka qismida faqat orqa prujinalari sportivniy qisqa prujinalarga almashtirilgan. Korobka qismiga keladigan bo'lsak, o'zini stok holatidagi 6 pog'onali avtomatik korobka qutisi, lekin o'zgartirilgan joyi faqatgina tektonik tugmalarni haydagan paytingizda oson bo'lishi uchun xuddi shunaqa richakka o'zgartirilgan. Rulni qattiqligini qarang. Onayni. Cobalt, legenda Cobalt. Voy, ishonasizlar, mashinaning hammasi $50 bor-ku. Shunaqa emotsa oldim. Men voqlik yemaganmiz. Agar kim shu narsani xohlayotgan bo'lsa, emotsiyani hammaga maslahat beraman. Uzoq emas, Olmaotadan 60 kilometr. Sokol.